sizniki? Joyda alhamdulillah. Muvaqqit degan nima degani muvaqqit? Allohni birlagan. Muvaqqit degani unaqa degani emas. No. Muvaqqit degani o'zini yakka Allohga ibodat qilaman deydi, asli yolg'onchi degani. Allohni yakka Allohni yakkalagan odam muvahhid bo'ladi, ikkita xey bo'ladi, yumshoq xey. Xato bo'lishi mumkin yozishlarda. Yo, shunaqa xato yozganing uchun kallang joyda emas deyapman-da, dorini ich. Sen tuzal oldin, keyin o'rtada, keyin sal saviyang to'g'ri kelsa gaplashamiz. Qarang. Masalan, siz demokratiyani siz hozir bu yerda nima dedingiz? Nima dedi? Kimlarning anovdan Imom Shofiyning anovdan olingan qarashlaridan. Xo'p. Bu yaxshi yotyapsiz. Xo'p. Dalil bo'lmasa shunga. Bor. Qayerda endi demokratiyani qaysi qonunga ko'ra shuni yozib qo'yibdi? Demokratiya o'zi ochiqcha aytayaptiki, inson haq-huquqlari, fikr hurriyati. Xo'p. Bu narsalar to'g'risida gapirilyapti. Xo'p. Baroati zimma degan usulni bilasanmi? Yo'q. Ha, bilmasang sen nimaga unda menga qarat deb beryapsan? Masalan, payg'ambarimiz ham Makkada yashagan paytda. To'xta. To'xta. Baroati zimmani bilasanmi? Yo'q. Bilmasang, senga savol. Bir narsani bilmayapsan-da, menga e'tiroz bildiryapsan. Bilmagan narsangda qanaqa e'tiroz bildirish mumkin? Mana bilmayman. Demokratiyani buni aytganda tashqaridan qaraganimiz ochiqcha ko'rinib turibdi. Yo'q, sen to'xta, to'xta. Ochiqcha ko'rinib turgan narsani so'rayapman senga. Baroati zimma nima deganini bilasanmi? Yo'q. Ha, mana bilmagan narsangga qanaqa e'tiroz bildirishing mumkin? Men aytgan gapim Baroati zimma demokratiyani qonuni emas, Imom Shofiyiyning qonuni deganman. Sen dalil bormi deyapsan? Senga aytyapman. Baroati zimmani bilasanmi? Yerda aytgan ekansizki, Imom Shofiyiyning qonunlaridan olingan. Ha, o'shani aytyapman. Imom Shofiyiyning qonunlaridan olib, demokratik qonunlar, inson huquqlari, ayol huquqlari, erkak huquqlari, qachon jinoyatchi jinoyatchi bo'ladi? Qachon so'z erkinligi bo'ladi degan gaplar hammasi insoniyat tarixida Imom Shofiyiy rahimahullohdan boshlanadi. O'z mutlaq tarixda ham bo'lganda, lekin insoniy ilohiy vahiyga suyangan gap bizni mujtahidlardan boshlangan. Keyin buni matirib Yevropa o'zlashtirdi. Nomini islomiy demadi. Agar biz demokratiya dedi. Gapni eshit, gapni eshit, gapni eshit. Nomini islomiy degani yo'q, demokratik dedi. Demokratik degani tarixda qanday manfaatli qonunlar bo'lsa, olib buni majmua qilamiz, inson hayotiga manfaatli joydan foydalanamiz dedi. Biz aytamizki, bugun o'sha qonunlarning qaysi biri islom shariatiga muvofiq bo'lsa, e'tiqodimiz musulmon, biz qandaydir siyosiy tashkilot emasmiz, musulmonmiz, Alloh nozil qilgan oyat, Rasululloh keltirgan sunnat bilan hayot kechiramiz. Shu sunnatga bugungi kundagi qonunlar to'g'ri kelsa, shariat aytadiki, bu narsalar istihson, amal qilish joiz, ba'zan vojib bo'ladi shariatga amal qilish yuzasidan. Uni nomi demokratiya bo'ladimi? Uni nomi boshqa narsa bo'ladimi? Bizni shariatimizga zid bo'lmasa, amal qilinaveradi. Bu shariatning hukmi. Endi sen, senga savol. Sen menga haqimda hukm chiqaryapsan. Hukm chiqaryapsan da. Men sizga savol beray, siz mayli, siz o'zingiz olimsiz, men sizga savol beray. Juda yaxshi bilasiz. Menga savol bersangiz, bir narsada xato qilishim mumkin. Ber. Men sizga savol beray. Siz uncha-muncha yaxshi bilasiz. Alloh taolaning hukmlarida buni agar birontasini o'zgartirgan hukmda yashasa islom. Bu qanday bo'ladi? Masalan, Allohning shariati bor. Allohning shariatidan umuman teskari bo'lgan. Mana 18 yoshdan keyin xohlagan narsaga ruxsat beriladi. Erkak ayol teng huquqli. Bundan tashqari bir qancha nomlar bor. Bularga ruxsat beryapti. Demokratiya. Demokratiya demak davlat deyik bundan aytganda hozirgi davlat qonunlari. Demokratik qonunlar. Demokratik deyur, xo'p, demokratik. Bu endi kufr hisoblanmaydimi islomga ko'ra? Unga rozi bo'lib oyatini. Eshit. Eshit. O'zgartirsa, savol tugat. Sen to'xta endi. Hozir sen menga dars bermoqchimisan, savol berib javob olmoqchimisan? Yo'q. Endi shuni to'lig'icha tushuntirib bering endi men. Endi yo'q, dars senga boshqatdan yana qaytadan so'rab olay. Menga dars bermoqchimisan, bergan savolingga javob olmoqchimisan?
javob olmasman. Unda eshit. Unda menga hukm xulosa chiqarmasdan so'ra. Allohning oyatlarini o'zgartirishlikka halol degan, Allohning oyatlari bugun tatbiqot uchun yaramay qoldi, eskilik sarqiti degan odam muboshoratan kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Tushundingmi? Bu bil ittifoq, bunga hech kim ixtilof qilmaydi. Bu gapni meni og'zimdan ola olmaysan. Senga montajchilar kesib bergan narsani yeb, o'shanga atrovlini bo'lib yuribsan. Sen eshit. Endi shunday jamiyatda yashayapmizki, Allohning oyatlaridan hukm chiqarmayapti. Lekin shunday hukmlar chiqyaptiki, Allohning oyatlariga zidmas. O'sha jamiyatda yashasa bo'ladimi degan savol beradi. O'zi bor, mana bugun vaziyat shu. Islomiy hukm yo'q hech joyda. Dunyoni biror joyda Qur'on va sunnatni mutlaq hokim qilgan davlat yo'q. Hamma joyda o'sha bugungi buni aniq ahvoli shaxsiyya deydi yoki o'sha har yili o'ziga yarasha yangi fatvo chiqarishga majbur bo'ladi. O'shanda vaziyatga qaraydi. Xo'p, shunaqa vaziyatda bugun musulmonlar demokratik davlatlarda yashayapti. Masalan, biz O'zbekistonda yashayapmiz. O'zbekistonni konstitutsiyasi demokratik va u demokratik qonunlar musulmonlarni barcha rukunlariga ijozat beradi. Ya'ni ular ijozat bermaydi. Ya'ni bu joyda Alloh musulmonlarga buyurgan fardiy amallarni mutlaqo qilishlik huquqiga ega. Uni taqiqlamaydi. Demak, ulamolar aytadiki, bu eng afzal hozirgi kunda mana shu haqiqiy Alloh nozil qilgan davlat demaydi. Aytadiki, bu haqiqatda boshqa, masalan, Iroqda xalifa e'lon qilib, qo'liga qurol olib, odamlarni qo'y so'ygandek so'yib, islom nomi bilan jamiyat tuzdik deganlarni jamiyatidan ko'ra, bugun musulmonlar tinch totuv dinlariga amal qilib yashayotgan davlatda yashashga haqlari bor. Demokratiyachi desa, demokratiya din emas. U e'tiqod emas u. U dunyoviy boshqaruv. Xuddi yo'l harakati qoidalari. Bu diniy boshqaruv emas bu. Yo'l harakati qoidalari keyin paydo bo'ldi. Dunyoviy boshqaruv deb aytiladi uni. Svetofor qizilida to'xtaysan, sarig'ida tayyorgarlik qilasan, yashilda yurasan deydi. Bunga, mana shunga e'tiqodiy jihatdan yondashamizmi desa, yo'q. Amal qilamizsa, ha. Nimaga? Shariatga zid emas bu. Tushundingmi? Endi sen aytayotgan kur degan kalimalar, u ancha gap bor u. Sen bilan meni ishim emas u. Mahkamaning ishi kim kofir bo'ladi, kim kufur deyiladi. U hammaning ishi emas u. Payg'ambarimiz Adi ibn Xotimga aytganki, yahudiylar o'zini anolarini iloh qilib oldi, nasoralar o'zlarini payg'ambarlarini iloh qilib oldi degan. Rohiblarni iloh qilib oldi degan. Bu yerda Adi ibn Xotim aytganki, biz degan ularga ibodat qilmaslikku deganda, bir narsani halol narsani harom qilganda, harom narsani halol qilganda ularga itoat qilarmidilar degan. Aniqlar edik degan. Ana shu ularga sizlardan bo'lgan ibodatlaring degan. Masalan, hadisni to'xta. Hadisni noto'g'ri o'qiyapsan. Hadisni o'zingni tushunchangga moslab o'qiyapsan. Hadisda unaqa emas. O'zi shu yerda shunday yozilgan. Hadisda unaqa emas. Ko'ryapsanmi? Sen islomga emas. Senga tushuntirgan odamlarni fikriga iymon keltirib olgansan. Tushunyapsanmi? Yo, mana shu hadis bor. Yo, bu hadis sen aytayotgan jumlada emas-da. Sen aytgan ma'noda emas. Va sen tushunayotgan ma'noda emas. Farazan deylik, shu jumlani mana shu ma'noda bo'lsa ham, u itoat qildi, kofir bo'lib qoladi degani emas. Itoat o'sha rohiblar bor-ku, nasroniy rohiblari. Haromni halol desa, sen ham e'tiqod qilib o'shani halol desang, kofir bo'lasan. Lekin bugun demokratiya bir narsani joiz desa, shariatga zid bo'lsa, sen ham shariat eskirdi, bu joiz, mana ikkita erkak nikohlansa bo'laveradi, joiz desang, kofir bo'lasan, bu bil ittifoq. Lekin demokratik jamiyat bugun so'z erkinligi, mana shu odam erkak bilan erkak nikohlansa bo'ladi desa, sen e'tiqodingda turib, men bunga qarshiman deb boshqa jihatdan diningga amal qilib yashasang, kofir bo'lmaysan. Nimaga sen bu hadisni o'zingga burib bütün itoat ma'nosiga urg'u beryapsan? Itoat ma'nosi emas, bu yerda e'tiqod ma'nosi bor.
Bitta lug'at bilan sen ahli bid'at bo'lib ketasan. Bitta lug'at bilan. Tushunyapsanmi? Bitta lug'atni o'zida seni o'zingni ibodat o'zi itoat bilan ko'p. Yo, e'tiqod bilan itoat bor, e'tiqod bilan. Masalan, qanaqa itoat? Masalan, senga erkak kishi erkak uylanishga joiz desa, itoat qilasanmi shunga? Bu demokratiya, masalan, hozir. Yo, senga savol, to'xta. Ruxsat berdiki, geylarga ruxsat berdi masalan. Yo, o'shanga sen uylanasanmi? Erkakka uylanasanmi? Bu bizgacha bosqichma-bosqich keladigan narsa bu demokratiya. Yo, senga kelsa, mana, senga savol. Senga kelsa, uylanasanmi erkak kishi bilan? Yo, men musulmonman. Ha, bo'ldi, tamam. Musulmonsan sen. Bu ishni qilayotganni atrofingga ham aytasan, harom bu, shariatda joiz emas. Bunaqa demokratiya, bu demokratiya emas bu. Bu o'rmon qonuni, demokratiya yolg'on bu. Bu ikkita xalq xohlasa jinoyatni jinoyat emas deb olishi noto'g'ri deysan, da'vat qilasan. Seni zimmangga mana shu narsa yuklanadi. Sen mutlaq boshqa yaxshiliklarni ham loyga ko'mishga haqqing yo'q. Sen qozi emassan-ki, sen xalifa emassan-ki. Sen o'zingni doirang bilan gapirishing kerak-da. Tushunyapsanmi? U osmondan sakrab gapiraverish hammani qo'ldan keladi. Sen u anaqani Abu Zarri eshitib kasal bo'lib u tushuntirgan fikrni o'zingcha bu yoqda talqin qilishga haqqing yo'q. Haqqing yo'q uni. Din salafiylikdan iborat emas-ki. Yana bitta oyat bor. Kim Alloh hukmi bilan hukm qilmasa, ular kofirlarni to'kandilar degan, yana kim Allohning shariati bilan, yana 3 oyat tushgan yerdan. Qanaqa kelgan? Aytdi shu oyatni. O'zlari degan. Qanaqa kelgan? Oyatni faqat to'g'ri ayt. Sen hali o'zingga kerak bo'ladigan joyga burib aytma. To'g'ri ayt. Oyatni boshidan o'qichi. Kim Allohning shariati bilan hukm qilmasa, u fosiqlarni. Mana shu oyat boshimi shu? Yo'q. Nimaga o'rtadan o'qiyapsan? Bu yerda Yahudiylar shu hukm qilmagani uchun. Yo'q, to'xta. Gapni aylantirmagin. Nimaga oyatni o'rtasidan o'qiyapsan? Boshidan o'qi, boshidan. Men buni hozir kitobi yo'qki, oldimda bir nomga boshidan men sizga bir nomni o'qib bersam. Ha, unda boshidan o'qib bera olmaydigan oyatingni o'rtaga tashab, sen nima xulosa qilyapsan? Kim senga huquq berdi? Qur'onni bitta oyatini o'qib olib, mana shunga ko'ra undoq deyishlikka. Qur'onda shunaqa oyat bor. Vala taqrabus solata degan oyat bor, bilasanmi? Namozga yaqinlashmanglar degan. Mana shunaqa deb namoz o'qish joiz emas desam bo'ladimi? Bo'ladimi? Yo'q albatta. Nimaga unda sen o'zing amallar yahkum bima anzalallohu o'zi bilan kofirga chiqarib yuboryapsan? Kim huquq berdi senga? Nimaga oyatni boshidan aytmayapsan? Endi bu oyatga kelib chiqishi, tushishi, nozil bo'lishining sababi yo'q, men sababini so'ramayapman. Sababini so'ramayapman, azamat. Sababini so'ramayapman sendan. Oyatni boshidan bilmayapsan-da, bir qismini aytyapsan-da menga, shunga ko'ra kofir bo'ladi deyapsan. Tushunyapsanmi? O'shanga ko'ra kofir bo'ladi deyishlikka seni haqqing bormi? Yuqorida senga oyat keltirdim. Vala taqrabus solata deyapti Alloh taolo. Namozga yaqinlashmanglar desam va aytsamki odamlarga, mana Qur'onda namoz o'qishlikka ruxsat yo'q, joiz emas, namozga yaqinlashmanglar degan desam, joiz bo'ladimi? Bo'lmaydi. Endi eshit. Sen aytgan oyat. Qaysi oyat edi? Moida surasi 44-oyat. Alloh taolo bu oyatda aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. İnna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyyuna wal-ahbaru bima istuhfidhu min kitabillah wa kanu 'alayhi shuhada fala takhshawu an-nasa wakhshawni wala tashtaru biayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Shuncha yuqorida gap turibdi. Sen oxirida bitta jumlani olib hukm bunga ijro qilyapsan va sen bunu o'zing qilmayapsan, bilaman. Senga o'rgatgan salafiylarning tuzog'i bilan qilyapsan bunu. Bu oyatni boshidan albatta sababi nuzuli birinchi o'rinda kerak bo'ladi. Albatta sababi nuzulga tegishli bo'lgan oyatni umumiyga keyin o'tkazamizmi yo'qmi? Uni o'rganish kerak bo'ladi. Qanaqasiga sen bitta oyatni o'qib xulosa qilyapsan? Imom Termiziyda sahih hadis bor. Kim Qur'onni o'zini ra'yi bilan
o'zini fikri bilan ma'no aytsa, jahannamdan joyini tayyorlabasin deganlar. Qo'rqmaysanmi Alloh taolodan? Men sizga tayladim. Alloh taolodan. Alloh taolodan qo'rqmaysanmi? Menga tashlama, men buni bilaman. Men senga aytayapman, men buni bilaman. Sen yarmini aytib turib shunga xulosa qilayotganingga aytayapman. Xato qilayotganingni bilyapsanmi yo hali ham bilmadingmi? Endi bu sabablarni men sizga aytmoqchi edim. Yo, sababini aytmayapman men. Sababini aytmayapman. Sababiga keyin kelamiz. Qur'onni bitta oyatini boshidan o'qish kerakmi? Yo, shu yarmini o'qib bo'ldi, hukm chiqaramizmi? Endi Ibn Kasir tafsirini qara. Ibn Kasir aytadilar-ki, وقال السدي سدي مفسرlardan birlari aytganlarki ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون يقول ومن لم يحكم بما انزلت فتركه عمدا وجار وهو يعلم فهو من الكافرين به بما انزلت كان endi kim Alloh nozil qilgan narsalarni qasddan tark qilsa o'zini ixtiyori bilan o'zini ixtiyoriga tegishli emas qasddan yo bu oyatlar mutlaqo ishga yaramaydi bu Qur'on hammasi eskirdi desa yoki bilib turib shunga joriy bo'lsa nima bo'ladi ana o'sha kofirlardan biri bo'ladi Ibn Abbosdan rivoyat bor mana shu tafsirda kim kofir bo'ladi desa kufr nima desa kufrun duna kufr deydi Ibn Abbos va qala Ali ibn Abu Talha ana Ibn Abbas qawluhu وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ قَالَ مَنْ جَحَدَ مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَقَدْ كَفَرْ وَمَنْ أَقَرَّ بِهِ وَلَمْ يَحْكُمْ فَهُوَ ظَالِمٌ فَاسِقٌ رواه ابن جرير kim inkar kılsa Allah nazır kıyan narsalarını yo bula eskirdi bular ilahi kitap mez bular bir adamı tokuyan gapı dese o kafir buladı lekin kim iqror bo'lsa, hozirgi paytda televizorda aytibdi. Yo, gapni eshit. Sen nima Ibn Abbosdan balandmisan? Ibn Abbosni gapi bu. Aytayaptilarki, kim iqror qilsa, lekin qalbi bilan iqror bo'lib turibdi va o'sha qo'lida turibdi hukm qilish. Qila olmay, qilmayapti. Qila olmayapti. Qalbida Allohning hukmi shu, lekin men qila olmayman buni hozir desa, qo'lida bo'lib turib, u zolim fosiq bo'ladi. Lekin qo'lida bo'lmagan odamga hech narsa buni yuklanmaydi. Nimaga? Alloh taolo boshqa oyatda la yukallifullohu nafsan illa usaha degan. Alloh taolo ko'tarmaydigan ishni senga buyurmaydi. Endi sen kimsan? Nima ummat ichida nima ishing bor seni? Sen nima ish qilasan? Bitta oyatni to'g'ri o'qishni bilmaydigan, kimdandir ma'ruza eshitib olib, o'sha ma'ruzasini o'rtaga tashab yurgan bolasan. Sen bu xalifalar, qozilar amirlarni zimmasida vojib bo'lgan narsalar to'g'risida odamlarga tashab o'zingdan xalifa, qozi, mufti yasab olishliging. To'g'rimi? Vijdonan gapir endi, musulmonsan. To'g'rimi? Biz masalan demokratiyani bir din deb hisoblaymiz. Sen aytishing mumkin, sen aytishing mumkin. Bu to'g'risida kitob bor degan gaping dalil bo'lmaydi. Sen aytishing mumkin. Kim din deb nomlasa, sen qatta yashayapsan hozir. Sen hozir demokratman desa, sen hozir musulmon hisoblamaydi. Sen hozir qayerda yashayapsan? Turkiyada. Turkiya demokratik davlatmi, diniy davlatmi? Biz buni qonunlarga, masalan, biz bo'ysunmaymiz, masalan. Nimaga bo'ysunmaysan? Samolyotda qana uchyapsan? Qana qilib pasport ko'taryapsan? Samolyot nima aloqasi bor? Pasportni qana ko'taryapsan? Ehtiyoj narsalarga biz zina qilamiz, to'g'ri, lekin senga to'xta. To'xta. Sen nimaga pasport olding? Senga savol. Demokratik davlatning pasporti u. Ko'ryapsanmi? O'zingga beriladigan savolda senga oyatlar go'yoki seni e'tiqoding bo'yicha ishlamaydi. Agar ishlatsang, o'zingni o'zing kofir deyapsan. Agar o'zingga ham shu demokratik davlat, demokratiyani din deb nomlab olish kerak, e'tiqodim shu deyapsan. Kofir bo'lasan pasport olsang unda. Nima uchun biz masalan Turkiyaga yo'bilan boshqa davlatga biz uni o'qmaymiz-ku biz? Nima qilmaysiz? Sizlarga pul, hamma narsasiga bo'ysunib, biz pasport ehtiyoj uchun. Bundan tashqari qonunlarga bo'ysunmaymiz. Sen o'sha pasportni nimaga olding desa, chunki demokratik davlatda pasportsiz yurib bo'lmaydi, to'g'rimi? Demokratik davlatning qonunlari bo'yicha pasportsiz samolyotda ucha olmaysan, to'g'rimi? To'g'rimi deyapman? Xo'sh. Yo, xo'sh emas, to'g'rimi? Pasportsiz ucha olmaysan, to'g'ri gapirib qo'yaver. Sen demokratiyani din deb nomlab olgansan.
Din u Allohning diniga muxolif deyapsan. Demak, sen pasport olgan zahoting o'zingni o'zing kofir deding. Men-ku demokratiyani din demayman-da, senga pasport olish joiz deyman. Joiz u, chunki pasport senga o'sha demokratik dunyoviy davlatda yashashlik huquqini beradi. Bemalol olaverasan uni, faqat o'sha demokratik davlatni shariatga xilof bo'lgan ishlarini qilmaysan. E'tiqod qilmaysan, erkakka uylan desa uylanmaysan. Bu endi meni e'tiqodim va shariatni e'tiqodi shu. Shariatni buyrug'i, Maturidiylarni haqiqati shu. Sen demokratiyani din deyapsan. Demak bu bilan demokratiya bilan kim foydalansa, butdan foydalangandek tushunyapsan. Sen pasport olgan zahoting o'zingni o'zing kofir deding. Nima qilamiz endi? Masalan payg'ambarimiz Makkada 13 yil da'vat qildi. Aynan. Toifga chiqib Toifdan qaytayotganda hattoki Makkada qonun bor ediki, bir kishining zimmasiga o'tgan payti unga hech kim tegmas edi. Payg'ambarimiz bir kishining ashini joiz deyapsizmi biz? Men faqat bu narsani joiz deyapman. Faqat bu narsani joiz deyapman. Yo, to'xtasan. Sen kimsan sen? Sen shariatdan gapirishga nima haqing bor? Sen payg'ambar alayhissalomni misol keltirib, mana pasport olishlarga joiz deyapsan-u, misol uchun pasportingga misol qilyapsan. Mana aytayapman, ha, joiz deyapman. Chunki u dinmas-da u. U dinmas, o'sha huquqlardan foydalanish imkoniyating bor. Lekin qarang. Endi Toyif gap eshit. To'xta gap eshit. Lekin payg'ambar alayhissalotu vasallamni Makkadagi muxoliflari demokratlar emas edi ular. Dunyoviy davlat tarafdorlari emas edi. Ular din e'tiqoddagi odamlardi. Ular butlari bor edi ularni. Hamma butlari bilan e'tiqod ibodat qilardi. Xullas, mana hozir gaplarimiz 22 minut bo'pti. Men bir hozir jonli muloqotim bor. Seni gaplaringni yozib oldim. Buni jonli efirga qo'yamdan. Va seni o'zingga ham tashab qo'yaman. Xuddima sen g'ashimga tegyapsan. Qanchadan birin yozasan u bola. To'xta, sen o'ylaganchilik emas. Sen ozgina savodingni oshir, davolan. İlim o'qi, sen haligi qattiq toshga kallangni urib olasan. Sen o'ylaganchilik emasmiz biz. Biz musulmonmiz, biz muvohid emasmiz, biz muvahhidmiz. Tushundingmi? Sen bilan bizning farqimiz shu. Sen o'zingni muvohid deyapsan. Ya'ni tavhid da'vosidagi asli tavhidni tushunmaydigan odamni muvohid deydi arablar. Sen tushunmagan masalanga burningni, kallangni, dumingni har joyini tiqib yotibsan. Senga necha marta aytdim, u o'zingga qara, madaniyatli bo'l. Sen turkcha u hayajon bilan gapirib yurgan odamni gapiga qopqoniga tushib bo'lgansan. Men Turkiyaga borsam, aynan o'sha Abu Zarmida oti nima edi? Ibn kim edi? Ibn Xoris ustozi. Sen yaxshi ko'radigan Abu Hanzala. Abu Hanzala bilan ko'rishmoqchiman. Qamoqdan chiqdimi, ichkaridami hali? İnşallah keyin ko'rishtiramiz sizni. Ya ichkaridami, tashqaridami? Yaqinda chiqadi. Ha, chiqsa borganda ko'rishaman. Abu Xorisni ahvolini ko'rdingmi? Biz u kishilardan emasmiz. Ha, o'sha u sizlardan lekin. Sen ulardan emassan, u sizlardan. Lekin e'tiqod to'g'risida bir xilmiz. Ha, aytayapman-ku, u sendan, u johil. Endi shunaqa asabimga tegavorganing uchun telefon qildim. Men sen bilan misol uchun seni mot qilib qo'yish, tupikka tiqib qo'yish rejam yo'q meni. Senga rahmim keldi. O'sha bu bechora. Mayli, keling, men mana bu yerda gurun qilamiz. Kimlagadir ashunaqa. Yo, sen borku gurun qilish uchun bir oyatni aytsang, yuqori pastini bilishing kerak. Yuqori pastini bilmasdan menga bitta oyatni gapirib, mana shunga ko'ra deb kitob bor bunga. Abu Hanzala undoq degan, falonchi mundoq degan gap bilan qutula olmaysan-da. O'shaning uchun men sen bilan emas, Turkiyaga borsam Abu Hanzala bilan inshaalloh gaplashaman. Abu Xoris johil u, lekin bu suhbat boshqalarga manfaat bo'lsin uchun chiqaraman. To'xta deganda to'xtash kerak edi. To'xtamading. Oxiri mana senga ko'rsatib qo'ydim kimligingni. O'zingni doirangni bilib, boshqalar ham o'zini doirasini bilish uchun. Endi siz men bilan tanishgan ekan, albatta yengib qo'yasiz. Siz necha yillik tajribangiz bor bu to'g'risida? Hamma yengmadim seni. Men yengmadim seni. Sen kimsizni fikringizga ko'ra. Yo, men yengganim yo'q seni. Seni kimligingni ko'rsatib qo'ydim, bo'ldi shu. Sen kimligingni ko'rdingmi? Ya'ni saviyangni ko'rdingmi? Ya'ni menga unaqa sakrashlikka haqqing yo'qligini tushundingmi? Maqsadim shu. Va seni qutqarish. Agar insofing bo'lsa, o'ylaysan, men nimalar qilib qo'ydim deysan. Ovozimni senga tashab qo'yaman. Bir eshit qaytadan hozirgi suhbatimizni-da. Keyin agar yig'lab kechasi Allohdan so'rab, men xato qilib qo'yibman degan vijdoning uyg'onsa, uzr aytib qo'yarsan. Bo'lmasa, bu senga dars bo'lsin. Bundan keyin sakrashlikda o'ylab
sakdiysan. Salomat bo'l. Va.